assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar hamda toshkent viloyati aholisi toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan navbatdagi brifing toshkent viloyati bojxona boshqarmasining 2022 yil 1 yarim yillik faoliyati natijalariga bag'ishlanadi mamlakatimiz iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash bojxona to'lovlarini undirish hamda tadbirkorlik subyektlarini qo'llab quvvatlash maqsadida joriy yil birinchi yarim yilligida tizimli chora tadbirlar amalga oshirildi ikki ming yigirma ikkinchi yilning o'tgan davri mobaynida boshqarma tomonidan jami beshu o'ndan to'qqiz trillion so'mlik bojxona to'lovlari hisoblanib shundan tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash maqsadida bojxona to'lovlaridan biru yuzda o'ttiz uch trillion so'm imtiyozlar berilgan bo'lsa qolgan ikkiyu o'nda olti trillion so'mi davlat byudjetiga o'tkazilishiga erishildi imtiyoz qo'llanilgan asosiy tovarlar tarkibini transport vositalari va ularning ehtiyot qismlari texnologik asbob uskunalar oziq ovqat mahsulotlari hamda metal xomashyolarni tashkil etadi joriy yilning o'tgan olti oy mobaynida biru o'nda bir milliard aqsh dollaridan ortiq bo'lgan tovarlar xorijiy mamlakatlar bozorlariga yo'naltirildi tovarlar ellikka yaqin davlatlarga eksport qilingan bo'lib asosiy hamkor davlatlar esa turkiya qozog'iston xitoy rossiya va tojikiston davlatlari hisobiga to'g'ri kelmoqda eksport qilingan asosiy tovarlar tarkibini metallar va ulardan tayyorlangan buyumlar meva sabzavotlar transport va uning ehtiyot qismlari ip kalava mahsulotlari va to'qimachilik mahsulotlari hisobiga to'g'ri kelmoqda bojxona postlarida o'tgan olti oy davomida jami ellik uch ming yetti yuz sakson sakkizta bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtirilgan bo'lsa ushbu bojxona yuk deklaratsiyalari xavfni boshqarish axborot tizimi bo'yicha yo'laklar kesimida tahlil qilinadigan bo'lsa deklaratsiyalarning o'ttiz ikki foizi yashil yo'lak qirq to'qqiz foizi sariq yo'lak va qolgan o'n to'qqiz foizi esa qizil yo'lakda rasmiylashtirildi sodda qilib aytganda boshqarma tomonidan tadbirkorlarning sakson uch foiz yuklari soddalashtirilgan tartibda rasmiylashtirildi boshqarmada bojxona to'g'risidagi qonun hujjatlarining buzilishini oldini olish aniqlash va ularga chek qo'yish kontrabandaga qarshi kurashish borasida bir qator ishlar amalga oshirildi boshqarma tomonidan huquqni muhofaza qiluvchi boshqa organlar bilan hamkorlikda giyohvand vositalarning noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish yo'nalishida ikki yuz yetmish o'nda sakkiz kilogramm giyohvandlik vositalarining aylanmasiga chek qo'yildi bundan tashqari tovar moddiy boyliklarning noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish yo'nalishida esa sakkiz yuz oltmish to'rtu o'nda besh million so'mlik jami sakson ming sakkiz yuz ellik quti tamaki mahsulotlari olti yuz to'qqizu o'nda besh ming aqsh dollar naqd xorijiy valyutasi bojxona chegarasi orqali noqonuniy olib o'tilishi bilan bog'liq huquqbuzarlik holatlari aniqlandi aniqlangan ushbu huquqbuzarlik holatlari bo'yicha jami beshu o'ndan bir milliard so'm qo'shimcha bojxona to'lovlari hisoblandi shu o'rinda fuqarolarimizga boshqarma faoliyatiga oid ma'lumotlarni ekranimizdagi telegram ijtimoiy tarmog'i orqali kuzatib borishlari hamda boshqarma faoliyatini takomillashtirish va eksport import operatsiyalari bilan bog'liq murojaatlarni boshqarmaning yetmish kodi bilan ikki yuz ikki sakson olti nol nol telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishlarini qılış mumkinligini eslatib o'tamiz sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun tashakkur